Hammaga assalomu alaykum jigarlar, MPFC kanaliga xush kelibsizlar. Jigarlar, tinchmisizlar, yaxshimisizlar? Xudo xolisa bugun yangi aliginnaqa odam kelibdi, aliginnaqa joydan, mana nima edi, Sabitidan. Xo'p, bu aylantirib ochadigan ekan, kim qo'l qo'yib qo'yibdi. Nomi Hurst ekan. Hurst ekan jigarlar, ochib ko'ramiz. Hop, bizga kim tushadi? Nima tushadi deganim? Kim emas, bu yerda nima tushish kerak? Hop. Va bizga voy 300 ta trenirovkasini kuchaytiradigan, xullas jigarlar, bunaqadan o'ta ko'p menda. Bu degani musorcha. Hop jigarlar, tinchmisizlar, yaxshimisizlar? Hop, FC Pointga, FC Point kerak emas. Yana nima qilamiz? Hop, jigarlar, ko'rib turganinglardek bu yerda prosta Toti kelgan, boshqa sabitalardan qo'shibdi. Ko'rib turganinglardek Ronay kelgan jigarlar. Mana hop, buni ham yaxshi, Ronay ham. Hop, Mbappe, Rodrigo, Harry Kane kelgan va bitta ochib ko'ramiz jigarlar. Va o'xdi yurdi yaxshi. Va bizga kim? Hop, napadashi va kim bu? Aurami? Aura deganga o'xshadi, xullas jigarlar. Hop, chiqamiz. Уже chiqish kerak menimcha. Chunki уже qolmadi. Hop, endi ligaga kiramiz. Nimadir kelibdi. Yo'q, kelmabdi. Hop, endi biz akkauntimizni kimdir prank qilganga o'xshaydi. Qaranglar, 80 over qilib qo'yibdi. Nima qilgani bu bilmadim. Hop, biz endi qaranglar, mashinchi odamlarimiz ovoribdi, o'zicha 80 over qilib qo'yibdi. Ronaldo qo'yib. Mana ekan Ronaldo. Napadayishiga Ronaldo qo'yamiz. Hop, biz keyin Barresi. Buni zashtaga qo'yamiz. O'ng qanotga qo'yasa yaxshi. Hop, keyin Lev Yashin vartalist bu vartada. Hop, keyingisi esa Alaba, Real Madrid o'yinchisi. Buni chap qanotga qo'yamiz. Va keyin Lazada ham turadi jigarlar. Keyin bu yerda Ribery bor, keyin Luis Diaz bor. Qaysi biri yaxshi? Diazni qo'yaveraylik jigarlar. Diaz turarsan, Luis Diaz. Chunki haligi tushirganmiz. Kanalga kirsanglar ko'rasizlar yangi video. Carvajal bu PSGda turadi. Va kim? Hazardni ukasi jigarlar. Hazard. Sap 117, bu chapda turadi, yarim himoyachi. Hop, Cucurella Nutella. Hop, Mark Cucurella bu LZ'da turadi, chap aliginnaqa tarafda. Hop, Gundogan ekan. Hop, bu ham yarim himoyada. Hop, keyin bizga kim? Stones. Bu ham yarim himoyada. Hop, keyin bizga o'yinning yaxshi o'yinchisi Pedro Neto. Bu o'ng qanotga qo'yamiz. Hujumda o'ng qanotga bizga 5+ berar ekan, keyin 119 bo'ladi. Akkauntimizni to'g'rilab oldik jigarlar. Ko'rib turganingizda mana shu odamda ikkinchisini ochuvdim, ko'rgan bo'lsanglar. Sotiladigan tushib qopti. Bitta obunachim yozdi kommentariyada. Keyin bir kirib qarasam, rostdan sotiladigan ekan. Keyin zaявkaga berib qo'ydim 999 millionga. Opposi вообще chotki bo'ladi jigarlar. Narbaniyroq odam sotib olamiz. Hop, ko'rib turganinglarda 115 yaxshi, chunki bu degani zo'r degani. Ashobunachimga kattagan rahmat aytib qolaman. Aytmaganda rost seryozni ko'rmardim. Hop jigarlar, hammaga xayr, o'zinglar dastinglar jigarlar.
Shu kuncha ko'rgan bo'lsanglar kattakon rahmat. Like, obuna esdan chiqmasin.